Assalomu alaykum. Biz sizlar bilan ta'limda nisbatan yangi bo'lgan quest texnologiyasi, quest texnologiyasining tarixi va uni ta'lim jarayonida qo'llash bo'yicha bir nechta videolarni ko'rib chiqamiz. Quest texnologiyasi ta'limga 1995-yilda AQShlik olim Berni Jorj tomonidan Web Quest texnologiyasi tushunchasi bilan kirib kela boshladi. 2000-yillarga kelib esa Томас Марч, AQShlik olim, ushbu texnologiyani kengroq yoritish maqsadida ta'limga ta'lim kvesti, kvest texnologiya tushunchalarini olib kirdi. Hozirgi kunda esa Rossiya davlatlarida ham xorijda bu dam olish va kasbiy aqliy zo'riqishni oldini olish uchun sarguzash o'yin sifatida foydalanishadi. 2006-yillarga kelib esa bu texnologiya to'liq ta'lim jarayonining samaradorligini oshirishga xizmat qiladi deb topildi. Endi biz sizlar bilan quest texnologiya o'zi nima, quest so'zining ma'nosi nimani anglatadi? Shu tushunchalarga bir to'xtalib o'tsak. Quest so'zi inglizcha so'zdan olingan bo'lib, sarguzasht, izlanish, qidirish degan ma'nolarni anglatadi. Quest texnologiya esa kompyuter texnikasidan foydalanish mumkin bo'lgan rol o'ynaydigan o'yin elementlari bilan muammoni hal etishga qaratilgan sarguzasht o'yindir. Oddiy qilib aytganimizda, quest texnologiyasi bu o'yin elementlaridan, ya'ni qahramon orqali biz qo'yilgan maqsadimizga, ya'ni muammomizni hal etishga qaratilgan bosqichma-bosqich jumboqlarni, topshiriqlarni bajarish orqali muammoni hal etamiz va aynan biror bir sujet, aniq bir ssenariy orqali maqsadimizga erishamiz. O'yin bosqichlari esa albatta soddadan murakkabga qarab yo'naltirilgan bo'ladi. Demak, ushbu texnologiya orqali biz ta'lim oluvchilarni mustaqil izlanishga, muammoni hal etishga qaratilgan tanqidiy fikrlash, ijodiy fikrlash va ularni o'zaro muloqotchilik qobiliyatlarini rivojlantirishga xizmat qiladi. Quest texnologiyasi, demak, 3 turga bo'linadi: chiziqli questlarimiz, halqali questlarimiz va muammoli questlar. Keyingi videolarimizda biz esa quest texnologiyasini alohida turlari bilan to'xtalib o'tamiz. Xayr, salomat bo'ling.